Mana Rossiyada ishlaydigan Qo'zimurod akamizni molini Denov Kalinindan 61 mingdan taroziga oldik, muxlislar. Molga baho beramiz endi. Haydang polvonni. Qo'zimurod aka, layk bosasiz molingizni ko'rib, Moskvadan turib. Denov Kalinin legendani taroziga tortib ketyapmiz. Mana asal. Laykni bosamiz, Qo'zimurod aka. Avaylanglar. Anakondani. Ketdimi deyman? Burunda chiqib ketdi, o'g'il aka. Nima bo'ldi endi? Burunda burunda chiqib ketadi dedim-da, shuning uchun. Laykni bosamiz ana endi. Burundirib chiqmas ekanda, burundirib ishonib qo'llangda. Denov. Mana Litva chiqib ketdi burundiq. Kimda yana mana shunday mollar bo'lsa, olamiz. Surxondaryo Denovda. Telefon nomerlar yozib olinglar. 91 239 29 37.